bizada red zona uchun bor, lekin PDL yechilmagani, shuning hisobida testda ko'rishimiz mumkin. Logika juda ham oddiy. Bizada poyzona bor, red va poyzona testga o'tgan. Umumiy red holatdan so'ng biza ideal, ya'ni short pozitsiya qarashimiz mumkin edi. Bu holatda demak, menga eng qiziq bo'lgan zona, ya'ni poyzona, daily CB va haftaning high qismi chizilgani va ushbu kun test holatda ekanligi va kunlik time frame da kichik model roli chizilgani hisobiga, ya'ni short qaraldi. Demak, targetimiz compression. Buni Telegram kanalda belgilab o'tgandim, ya'ni kunlik ideal, ya'ni short pozitsiya idealligini grafik ko'rinishida kompressiya mavjud edi, ya'ni biz juda katta ehtimol bilan short yurishimiz mumkin edi. London sessiyasi biz uchun bunaqa ideal, ya'ni model chizib bera olmadi, lekin New York short uchun juda ham ideal model bo'lgan edi, aynan M5 time frame da. Keling, ushbu pozitsiyani ko'rib chiqamiz. M5 time frame ga o'tamiz. Bu holatda bizda EQ high bo'lganda, EQ high dan oldin bizda red zonamiz bor edi va ushbu red ichida yana bir marta red ko'rishimiz mumkin. Juda ham oddiy likvidlar yechilish ketligini ko'rishimiz mumkin va ushbu holatda boss bilan market bilan birgalikda short pozitsiya qaralgan. Berar nisbatda 3.6 chiqqan, ya'ni target bizda DL va kunning low'i birinchi target, ikkinchi target DL ko'rishimiz mumkin va haftaning low'i, ya'ni dushanba Mondays low. Umumiy target 3.6 RR bergan. Ushbu holat take profitdan olganmiz. Juda ham qisqa muddat, lekin ideal pozitsiya. Stop loss minimal, target maksimal. Har bir zonada, ya'ni yaqin bo'lgan targetda fiksatsiya qilganmiz. Shunimiz mumkin, kunning low'i va PDL zona eng muhim zona hisoblangan. 3.7, ya'ni 3.6 juda ham sal pastroqdan kirilgan bitimga ideal bitim. Pozitsiya menejmenti nimaga asoslanib, ya'ni ushalgan ko'rishimiz mumkin. FVG va FVG ichida rate'ni ko'rishimiz mumkin va stop loss bezuvik holatga keltirilgan, ya'ni birinchi target olganda full 70% bitim yopilgan va 30%, ya'ni taning low'i ushbu dushanba low'igacha ushalgan va natijani ko'rishingiz mumkin. Demak, 3-oktyabr kuni bizda yana qiziq bo'lgan, ya'ni long yevro dollarda biz uchun qiziq bo'lgan, ya'ni long pozitsiyasi 2.6 RR bilan fixed va bu qiladigan zona bor deyilgan. Ushbu holatni ham birin-ketin ko'rib chiqamiz. Demak, grafikni tozalab oldim. Tabiiy holat bizda haftaning high chizilgan va haftaning highdan so'ng bizda payshanba kuni haftaning low ham chizilgan hisobiga bizda 2, ya'ni haftalik candleda high va low tasdiqlangan va ushbu holatda biz ko'rishimiz mumkin, kechagi kunning PDL yechilish foizi nisbatan kam. Asosiy target bizda BTH, ya'ni previous day high. Bu holatda ko'rishimiz mumkin, kunning, ya'ni ochilishi red bilan ochilgan, Aziya o'zini o'zi red qilgan, ya'ni frank low'ni, ya'ni kunning low'ini manipulyatsiya bilan chizgan. Daily open low'i frank bilan bo'lgan, shuning hisobida manipulyatsiya vujudga kelgan. Target bizda BTH, ya'ni kunning high. Ham chiroyli kontekst, ya'ni Q high ko'rishimiz mumkin edi. Bu yerda biz uchun unchalik ham tasdiq bo'lmagan hisobiga, ya'ni keyingi kun ushbu kunning atrobotkasiga sababchi bo'lgan. Ya'ni uning ichida trade ko'rishimiz mumkin, ya'ni London ochilishidan oldin frank juda ham ideal, ya'ni short pozitsiyada manipulyatsiya vazifasini bajargan va chiroyli longni ko'rishimiz mumkin. Ushbu longda biz ichga, ya'ni FVG ni ham ko'rishimiz mumkin. Ushbu FVG atrobotkasi, ya'ni yana ham tasdiq bergan, target PDH-gacha bitim ochishga. Keling, ushbu bitimni 5 minutlik time frame da ko'rib chiqamiz. 5 minutlik time frame da aytib o'tganimdek, frank bizda ideal red holatda edi, aynan ushbu holat va kunning akkumulyatsiyasi
ikki taraf manipulyatsiyaga sababchi bo'lgan va FVG chizilishiga juda ham zo'r pozitsiya yaratgan, ya'ni ko'rishimiz mumkin ushbu holatda. Ya'ni H1da frank manipulyatsiya holatda va London ochilishi ham manipulyatsiya holatda. Ko'p treyderlar ushbu holatda juda ham cho'chiydi, ya'ni long yoki short ochishga, shortga hech qanaqa bir logika yo'q edi, ya'ni tasdig'imiz yo'q edi. Model faqatgina long uchun ideal pozitsiyada BC ko'rishimiz mumkin ushbu holatda va BC dan biza longga bemalol bitim ochishimiz mumkin edi. BC va model ikki taraf manipulyatsiyada test holati mavjud. Test holatda agressiv, to есть momentum bilan yurishi va disbalans vujudga kelgan. Disbalans test holatda aynan ushbu holatda men market bilan bitimga kirganman. Stop loss minimal, target maksimal. PDH bo'lgan. RR nisbati 2.6 berilgan, biroz yuqorida ochilgan bitim. Va take profit. Ushbu holatda ko'p treyderlar manipulyatsiya holatiga tushsa, ya'ni stop loss bez ubitka yoki bo'lmasam bitimni ruchnoy yopib ochadi, ya'ni qo'lni o'zida. Bu holat juda ham ideal edi, ya'ni akkumulyatsiya holati ham biz uchun tasdiqlaydi. Bir marta akkumulyatsiyadagi, ya'ni manipulyatsiya va ikkinchi manipulyatsiya umumiy liquid rate qilishiga sababchi bo'lgan va ushbu holat yana ham tasdiq bo'lgan, ya'ni akkumulyatsiya va manipulyatsiyadan so'ng disruption aynan PDH bo'lgan va PDH holati bizaga umumiy 2.6 RR ya'ni foyda olib kelgan ko'rishimiz mumkin. Mana foiz nisbati 1.3 edi adashmasam, $353, ya'ni 338 komissiyasi bilan foyda olib kelgan. 2.6 RR yevro dollarda ideal pozitsiya, ya'ni haftada ikkita pozitsiya va ikkilasi ham take profit. Haftaning market lookini tez orada chiqazib o'taman, ya'ni yevro dollarda qanaqa pozitsiyalar yoki bo'lmasam shunga o'xshagan pullik tahlillarni Telegram kanalimda qo'yib boraman. Barchaga omad, charchamanglar.